Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli xabarlar. Sodir etilgan yo'l transport hodisalari va oqibatlari bo'yicha ma'lumotlar. Qoidalarga amal qilmagan haydovchilar va ularga nisbatan qo'llanilgan choralar. Shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsiloti bilan hafta ichida ko'rsatuvning bugungi soni orqali tanishtirib o'tamiz. Dastlab ko'rsatuv an'anasiga ko'ra ijtimoiy tarmoqlarda sohaga oid tarqalgan shov-shuvli xabarlarga munosabatlar beramiz. Doimiy ravishda barcha harakat ishtirokchilarini avtomobil yo'llari o'yin maydoni emasligi, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlari bo'yicha ogohlantirib kelishimizga qaramasdan, ijtimoiy tarmoqlarda qo'shtirnoq ichida mashhur bo'lishni niyat qilgan haydovchilar aniqlanishda davom etmoqda. Yoshlarning nikoh to'yi marosimlarida avtomashinalarda guruh-guruh bo'lib harakatlanganligi aks etgan ushbu video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Though you wanna choke, gun smoke, gun smoke. Biggie smoke for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan jami 6 ta avtomashina va ularning haydovchilari aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va baza hisoblash miqdorining 2 barobar miqdorida, ya'ni 660 ming so'm jarima qo'llanilib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. 2023-yil 18-noyabr kuni Polislerini toparlasıp hareketlenmem için şu an cezamı da aldım. Kalan isimden pişeymem ben. Şaranı aldım. Ben kaytalanmaydım. Ben de onları kaytalanmaydım. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan yana bir to'y korteji haydovchilari aniqlandi. Buxoro shahrining Naqshband ko'chasida tungi vaqtda nikoh to'yi marosimida guruh-guruh bo'lib harakatlangan qo'shtirnoq ichidagi shovvozlar bugun qilgan ishlaridan pushaymon. Jaramni to'y edi, o'shanga guruhlanib 4 ta mashina bilib harakatlandik. Qilgan ishimga pushaymonman. Ko'rib turganingizdek, ushbu haydovchilar guruh bo'lib harakatlangani yetmagandek, avtomashinalarga noqonuniy ravishda sirena va migalkalar o'rnatib harakatlanishgan. Mazkur holat yuzasidan barcha haydovchilarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. 3 nafar haydovchiga esa 127-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, to'plangan hujjatlar tegishli sud organlariga yuborildi hamda avtomashinalar tegishli tartibda jarima maydonchasiga joylashtirildi. Bundan tashqari hafta davomida qoidabuzar ayol haydovchi ham aniqlandi. Xorazm viloyati Urganch shahrida ushbu haydovchi tunnelda boshqa transport vositalariga xalaqit qilib, bemalol to'xtab, avtomashinadan tushib, yo'l qatnov qismida yurib, qo'shtirnoq ichida kontent qilib, ijtimoiy tarmoqlarda tarqatgan. Gentra avtomashinani boshqarib, yo'l harakati qoidalarini qo'pol tarzda buzib, boshqa transport vositalarining harakatini xalaqit qilib, yo'lni qatnov qismida to'xtab turgansiz va shu o'zingiz ham shu belgilanmagan joyda piyoda harakatlangan videongiz ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Video yuzasidan siz bilan aynan profilaktik suhbat olib boribmiz, aniqlik kiritdik. Ushbu Gentra avtomashinani boshqarish huquqi ham yo'q ekansizda, ya'ni siz haydovchilik guvohnomasi hali olmagan ekansiz, hujjatsiz avtomashina boshqarganligingiz yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik ushlab turilishi jarima maydoniga qo'yiladi. O'zimga doğru xulosa chiqarib oldim, bundan keyin boshqa takrorlanmaydi. Hurmatli yoshlar, kontentlaringiz yoki mashhurlikka erish yo'lidagi faoliyatingizni yo'l harakati qoidalarini buzmagan holda madaniyatli yo'l harakati ishtirokchisi sifatida amalga oshiring. O'zingiz va o'zgalarning hayotini xavf ostida qoldirmang.
Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda hafta davomida yo'l patrul xizmati xodimlarining ijobiy ishlari ham ko'plab yoritildi. Jumladan Buxoro News'ni ma'lum qilishicha, tongda Kogon tumanida ehtiyotsizlik oqibatida tushib ketgan Spark avtomashinasiga yo'l patrul xizmati xodimi avtomobilni chiqarib olishga ko'maklashgani yoritilib, post yakunida xodimga haydovchi va o'zimiz nomimizdan tashakkur bildiramiz deyilgan. Fursatdan foydalanib ijtimoiy tarmoq vakillariga sohaga befarq bo'lmaganliklari uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Endi esa ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi bo'yicha ma'lumot beramiz. Joriy yilning 21-noyabr kuni soat 8:20larda Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Mehnatobod mahalla fuqarolar yig'ini hududida 2000-yilda tug'ilgan haydovchi Isuzu rusumli avtomobilni boshqarib ketayotib, oraliq masofani saqlamasdan svetoforning qizil ishorasida to'xtab turgan Damas rusumli avtomashina bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Damas avtomashinasida bo'lgan 2 nafar yo'lovchilar tan jarohati olib, afsuski voqea joyida vafot etgan. 4 nafar shaxslar esa turli xildagi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari o'tkazilayotganligini ma'lum qilamiz. Harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash maqsadida hududlarda tekshiruv tadbirlari davom etmoqda. Qashqadaryo va Farg'ona viloyatlarida o'tkazilgan tekshiruv tadbirlari davomida yana bir nechta qoidabuzar haydovchilar aniqlandi. Ishlab chiqarilgan korxona tomonidan nazarda tutilmagan dorituvchi qurilmalarni o'zgartirib o'rnatganligingiz uchun to'xtatildi, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Siz o'zingizga misol tushsam, transport haydaysiz, to'g'rimi? Siz ham haydovchisiz. Sizga qaysi biri qulay? Shu birovga zarar bermagani qulay ekan. Tugasi shu bo'yicha ogohlantirishdi, jarima yozishdi, oldingi talmashdan transport kelyapti. Almashtirib oling, hurmatli haydovchi, ertangi avariya holatini keltirib chiqing, sog' bo'ling. Bir qulay, ko'zni qamashtiradim, qamashtirmaydim oqbari kelyapti transport stansiyasi. Qarama-qarshi tomondan sizga tomon harakatlanib kelyapti. Bu farq ham bo'lmaydi jon, qamashtiring. Agar sizga qulay bo'lsa, aka, sariq variant almashtirib olganingiz ma'qul. Yo, almashtiramiz. Sog' bo'ling. Chunki yaqinga oldimda, shu joyda almashtira oling, aka, sog' bo'ling. Avariya holatini ko'proq qaysi farqlarga keltirib chiqarish mumkin? Sizlar qarama-qarshi tomondan kelayotgan transport vositasimiz. Men amerikan kanini bolalar qo'yib olgan, bitta yoqadi, hech narsani ko'rmay bilan o'shalarni chiqarib, keltirib chiqaradi. Hurmatli haydovchi, davlat raqam belgisi nima sabab o'z o'rnida emas. Davlat raqami 40535 VA bo'lgan Malibu transport vositasi o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisini yechib, katta tezlikda harakatlanayotgan vaqtda to'xtatildi va tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Davlat raqam belgisi qayerda ekan? Chetda aka. Bir minut shunday ko'rsatib yuborasiz aka. Maxsus tadbir e'lon qilinganmi aka? Shoshyatuvdik aka. Qo'yasiz buni. Qo'ymasin. Yo'q, biz tadbirimiz bo'lyapti, ish boshlab qo'ying. Nima sababdan davlat raqam belgisini hech boshqarasiz? Siz ham 12 da umradan. Yo'q, mumkin emas-ku, qoida bo'yicha mumkin emas. Hujjatlaringiz bormi sizda? Bering marhamat, taqdim qiling. Nimangizga yozing planshetingizga? Yo'q, sizda hujjatlar taqdim qilish hech kim yo'q hozir. Hech qanaqa hujjatingiz yo'qmi? Hujjatlar bor.
O'zingizni shaxsiy sertifikat hujjatingiz bormi? Davlat raqami belgisini yashirib olib, hujjatsiz harakatlanyapsiz. Bu mumkin emas, yo'l harakati qoidasini o'qiganmiz. Ushbu Nexia 3 avtomashinasi davlat raqami belgisini yechib olib kelayotganligida to'xtatildi. Ushbu bo'yicha haydovchiga nisbatan tekshiruv chora ko'rib, jarima maydonchasiga olib kelindi. Hurmatli haydovchilar, keling boshqalarni emas, hech bo'lmaganda o'zingizning hayotingizni asrash uchun qoidalarga amal qiling. Siz ota-onangiz, farzandlaringiz uchun keraksiz. Qoidalarga amal qilib, yaqinlaringiz bag'riga sog'-salomat qayting. Sizlarning qoidabuzarlik uchun to'layotgan jarimangiz emas, hayotingiz, salomatligingiz biz uchun ham muhim ekanligini aslo unutmang. Diqqat piyoda profilaktik tadbiri respublikamiz bo'ylab davom etmoqda. Toshkent shahrida o'tkazilgan tadbirlar bo'yicha endigi lavhamizda to'liq ma'lumot beramiz. Biz Chilonzor hamda Uchtepa tumanida diqqat piyoda tadbirini o'tkazmoqdamiz. Ko'rib turganingizdek, aynan mana shu tumanlardagi chorrahalarda piyodalar tomonidan yo'l harakat qoidalarining 19-bandi buzilishi juda ham ko'p uchrab turmoqda. Eslatib o'tamiz, yo'l harakat qoidalarining 19-bandiga binoan piyodalar o'z joyidan o'tayotganda telefondan gaplashishi, tele audio mahsulotlardan foydalanishi, umuman olganda diqqatni chalg'ituvchi har qanaqa elektron vositadan foydalanishi mumkin emas. Bu uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasida javobgarlik ham belgilangan. Yo'l harakat qoidasi 138-moddaning asosan belgilanma joydan ikki bo'lsa. Telefonda gaplashib o'tganingiz qoidabuzarligini bilyapsiz, to'g'rimi? Nima sababdan harakatlanmayapsiz? Shoshilib turibsiz. Shoshilib turibsiz? Sizni shoshilishingiz hayotingizdan ustun emas-ku, to'g'rimi? Yo'q. Sizga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi, marhamat, shaxsiy tasdiqlashingiz kerak. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini almashtirish muddati 2023-yilda yakunlanadi. Xabaringiz bor, eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarning barchasi muddatlariga qarab joriy yilda o'z kuchini yo'qotadi. Eski namunadagi guvohnomalar berilgan sanasiga muvofiq, eslatib o'tamiz, 2010-yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023-yil 31-martgacha, 2010-12-yillarda berilganlari 2023-yil 30-iyungacha, 2013-15-yillarda berilganlari 2023-yil 30-sentyabrgacha almashtirilishi kerak edi. Lekin shunga qaramay, ushbu muddatlarda haydovchilik guvohnomalarini almashtirishga ulgurmagan fuqarolarga istisno tariqasida muddat o'tgandan so'ng ham haydovchilik guvohnomalarini hech qanday jarima to'lovlarisiz va imtihonlarsiz almashtirishga ruxsat berildi. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini yangisiga almashtirishning so'nggi bosqichi joriy yilning 31-dekabr kuni yakunlanadi. Ya'ni 2024-yilning 1-yanvar kunidan boshlab eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb topiladi. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi bilan avtomobil boshqargan taqdiringizda sizga nisbatan hujjatsiz boshqarish sifatida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Yuqoridagilarga ko'ra, eski namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalarni tez fursatlarda almashtirib olishingizni so'raymiz. Endi esa hafta davomida respublikamizda kutilayotgan ob-havo sharoitidan kelib chiqib, harakat ishtirokchilariga bir nechta tavsiyalar berib o'tamiz. Hafta davomida respublikamizning ayrim hududlarida yomg'ir yog'ishi kutilmoqda.
Ushbu noqulay ob-havo sharoitida avtomobil yo'llarida harakatlanish haydovchilarga birmuncha qiyinchiliklar tug'diradi. Yuqori namlik sharoitida tormozlanish masofasi oshishi va shu bilan birga yo'llarda ko'ngilsiz holatlar kelib chiqish xavfi ortishi sababli o'zingizga qulay bo'lgan harakat tezligidan voz keching va tezlikni kamaytiring. Transport vositangiz shinalarini, tormoz tizimini, oyna tozalagichlarini, texnik holatini ko'zdan kechirishni unutmang. Ko'rsatuv yakunida hafta davomida yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilib, qoidabuzarlik sodir etmagan harakat ishtirokchilariga minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatib boring. Sohaga oid eng so'nggi ma'lumotlarni bizning quyidagi rasmiy sahifalarimiz orqali o'zbek va rus tillarida olishingiz mumkin. Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tunu kun xalq xizmatida va sizning yoningizda ekanligini unutmang. Hafta davomida sizlarga a'lo kayfiyat va xavfsiz yo'llar hamroh bo'lsin.